Motorimizga birinchi xaltura ilashdi-yu, bitta bor kelaylik. Mayli, yuk turaylik. Hammadan xaltura. Bilasizmi motorolni? Voy, sabular ham bor ekan mana, ha? To'qir to'qir yomon bildirib yuborar ekan, mana. Omon olib ketgani keldik. Xalturadan menga qarang, hamma bekorga olmadi-ku. Bu ham odam malikka 50-60 mingga olib boradi. Undan ko'ra o'zimiznikidan xudo xohlasa. Xaltura o'zimizni fermaga bu kurkalarni xonasiga, mana o'zimiz brollerni xonasiga suv bochkani kurkalarimizni o'ldirdik-ku. Buni yerda qazib turib, xudo xohlasa buni cho'ktirib turib, mana shu yerdan filtr chiqaramiz. Motorolning qulluq bo'lsin, telefonim o chaqilganini ko'rsatdi. Monaqqacha bo'lib ketuvdim hozir. Yaxshi стекло si sinibdi. Ish qilib qovurg'am singan bo'lsin-da debman rostdan. Endi muyum deymiz u odam achinar ekanda baribir. Xalturamizni birinchi kuni qanaqa emotsiya bilan yakunlanganini bitta ko'rsatib beraymi? Yoki telefon qanday tushib qoldi, g'ildirak ko'tarilib ketib qoldi. Birinchi kuni juda xavfliroq поворот bo'ldi bor, hozir. Короче, Toshkent petagimiz borda. Endi 3-скор da darrov o'tib olib, встреча yurmay deb turib, shunday burilib turib, endi to'g'rilanaman desam, bu tomon bitta ko'tarilib ketdi ya. Telefonim, mana bitta ko'rsataman. Telefonim mana yerda turuvdi. Bitta burildim, telefon ana shu yerdan bitta tushdi. Onalarning inson bor, naryoqdan bitta aka ko'rib, "Voy!" dedim. Men bu yoqda "Voy!" deyman, naryoqda mashincha qoldi-da mashinani g'ildiragi telefonni bosib ketishgan. Жалко da endi. O'sha kurkalarimizga va broilerlarimizga bochka keldi. Boyagina jicha o'zgartirish kiritamiz. Katta fermerga aylandikmi deyman. Qolgan narsani bitta ko'ring. Assalomu alaykum, tushirib olsang bo'ldi endi. Ko'p qo'ydik. Aka, katta fermerga aylandim. Assalomu alaykum aka, salomatmisiz? Qulluq aka, rahmat. Assalomu alaykum akajon. Xudo o'zi yetkazdi sizlarni aka. Sekin bosasizlar. Ha, qaytib ketib qoladi. E, ha. Assalomu alaykum aka. Qalaysiz? Hoji, alaykum assalom. Yaxshimisiz? Tasavvur qiling, aka, vahima qilib bir o'zingiz ona, o'laman bir o'zim ko'targancha dedim qo'y. Aka, deraza, darvoza to'g'irlab qo'ydim de. Спуск qilgani. Molosini tekisda ham yonar ekan, qarang. Xo'p, vaydod. Aka, qo'shaveramiz endi aka mahallani boshidan oxirigacha. Aka, dastyor. Aka, men nasiyaga oldim. Shu o'lguncha to'lashga. Ha, yomon emas aka. Ha, yomon emas ha. Uchinchi скор ga qo'yib буксовать qilib ko'rishga. Uy. Ha, bu задний urib qo'yibdi. Aka, hech gap emas, buni ariqqa qulatib yuborisham-chi. Vizitga chiqaverar aka. Oldin ham mingansiz, o, tekis minyapsiz. Yo'q aka, birinchi marta rostdan. Motorolni archiqib devorga. Atigi nima, Ozodbek savdo markazidan oldim. Beriladi ishonib berishdi lekin borib. Dastyor qulluq bo'lsinmi? Uzog'imiz yaqin qilib turadi, xudo xohlasa. Ba fermaga kerakda. Menimcha endi kattaroq fermerga o'xshadim u. Zang'illatib, aqa zang'illatib baqa kelib turamizda. Buni endi tuning house qilamiz endi buni. Tuningchi bolalarga berib, tagiga свет larini qo'yib, sakka diskalarini qo'yib. Tezroq bir 10 sakka diska широкий dan разноширокий qilamiz. Albatta sizga ham nasib qilsin. Nasiyaga olding, naqd pulga olmading, naqd pul qayerda hozir? Endi ishonchini oqlab qo'ysak bo'ldi, vaqtida to'lab.